Telefonni nimaga chiqargan? Telefonni ko'tarib bir og'iz "O'g'lim, mamlakat joyidamiz" desangiz bo'ladi-ku. Nimaga ko'tarmaysiz? Mana shu telefonni javob berish uchun chiqargan. Sizlarni qidirib topaman deb butun shaharni oyoqqa turg'izdim. Shuni bilasizmi? Oy. Oyi? Adasi. Ada! Nima deding? Butun shaharni oyoqqa turg'izdim dedingmi? Butun shaharni oyoqqa turg'izdim. Shunday vaqt keladiki, butun dunyoni ag'dar to'ntar qilsang ham bizlarni topolmaysan.